Arvon центр da yursam, Shohrux sherigimni ko'rib qoldim, qarang, центр. Assalomu alaykum. Nima qilyapsiz? Alaykum assalom. Joningiz sog'mi? Videoga olyapmanmi? Bo'ldi aka, mayli. Ha, nima bo'lyapti? Gapira. Kiyim olgani uchun bir размер i tushmaydi aka. Shunga shaharga chiqib kelmaylikmi? Uka, mana, xudo xohlasa, Arvonimizda sifatli kiyimlar sotiladigan, размер lar to'g'ri keladigan. O'zim ham shu yerdan kiyinaman. Lokatsiyani sizga hozir aytaman. Qani? Shu vokzal, ha, vokzaldan bu tomonda, bilasiz, Un bozorga kirib ketsangiz bo'ladi. Elisoniy do'kon. Shu yerda oxirida Qadam degan Qani, brend birga ko'raylik. O'sha sifatli. Hozir kirib Размер lar bormi hech qilib? Bu yerda yo'q bo'lsa aka, uyat qilasiz. Bo'ldi, ketdik. Qarang, bu yerda odam ko'pligini qarang. O'sha kirib kelasiz. Uni Qadam Oilasi mayli, olib kelsangiz, hali to'y 4 kunlarga, xudo xohlasa, mana bu yerda mana Qadam degan. Bu qayerda? Ma'dan ichkaridan kiramizmi? Mana shu chiqqanda, xudo xohlasa. Yo, ma'dan. Ikkinchi etaj. Bu Yo'q, ikki Mashhaddan ekan aka. Bismillah, mana shu yerdalar, ikkinchi etaj. To'g'ri kelasizlar mana. Eh, keling aka. Assalomu alaykum. Salomatsizmi? Assalomu alaykum. Tinchmisizlar? Qalay bo'lyapti savdolar? Shukur, yaxshi. Kelinglar. Shu братишка m chiroyli qilib, Bo'ldi. a'lo номер один qilib. Barliq размер topib beramiz. Qani? Qani, birinchi obrazimizni ko'ringlar. Qani, bismillah. Qalay bo'ldi, Shohrux? Bu o'zimga o'ta zo'r aka. Birinchi Birinchi. obraz klassika. Qani, ikkinchi obrazimiz. Ikkinchi obrazimiz, xudo xohlasa. Bu mana uchinchi obrazimiz. Bu nimaga kiyasiz, domla, buni? Ko'chaga, sportga. Ko'chaga. Yomg'ir sachin boshlandi. Yomg'ir sachin. Nima deyapti endi? Вообще. Buni ham цена larini qo'yib, вообще zo'r, domla. Yaxshimi? Lokatsiyalarigacha bilib oldinglar, ko'ryapsizlar. Bu yerda, xudo xohlasa, sifatli kiyimlar sotadi. Bemalol kelib olsanglar bo'ladi. Bu joyimiz ish vaqti 9 dan 7 gacha kelaverasizlar. Xuddi lokatsiyalargacha bilib oldinglar. Pastga bularni, ya'ni saytlarni отметка qilib qo'yaman. Bemalol qo'shilib olsanglar, yangi kelgan tovarlarni ko'rib ketasizlar. Qadam brendga katta Aka. cho'ng rahmat, uka. Kelib turg'in Xudo aka, xohlasa, nasib shunaqa qilsin aka. klientlar xafa qilmay, zo'r, от души rahmat sizlarga. Ketdik. Rahmat. Zo'r. Kelaveramiz, xudo xohlasa. Ketdik.